Shundoq vulkanizatsiyaga o'tib keling-ku. Ha, o'rtoq, ishda edim, uyda emas edim. Agar uyda bo'lganda yordam berardim, Ha, o'rtoq. yo'q, uyda emasmiding? Ha. Ha, bo'pti, hozir taksida bir amallarman, bo'pti. Voy, o'rtoq! Xudoni o'zi yetkazdi menga. Hozir shundoq chetga olgan o'rtoq, iltimos. Voy, boringga shukr, ey, bagajingni ochib yubor. Nimaga? Shundoq ko'chani boshidagi vulkanizatsiyaga borib urdirib keling, nasos. Voy. Esing joyidami? Balloningni mashinamga ortmayman. So'rashib ketgan to'xtovdim. Bo'pti, keyin ko'risharmiz. Shuncha balonim bor. Bittasi ham to'g'ri kelmadi. Shuncha do'stlarim bor. Birontasi ham yordam bermadi. Do'st degani sotar ekan kun kelib. Sevgiling ham tashlab ketar vaqt o'tib.